Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dostlar, hurmatli tomoshabinlar, mana bu ko'rib turgan go'zal masjid Alloh taolaning bayti. Ya'ni musulmonlar aksariyat aholisi musulmonlar bo'lmagan bir yurtda, ya'ni Ukrainani Kiyev shahrining markazida joylashgan ekan. Ko'rib juda xursand bo'ldim. Atrofda hammasi yarim Yevropa holatidagi yurt ekan. Shuning ichida mana bu go'zal masjidni ko'rib, Allohning baytini ko'rib juda qalbim sururga to'ldi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allohu akbar. Ana endi boya YouTube'da ozgina programma efir qilgandik, lekin internet masalasida muammo bo'lgani uchun hozir maxsus videoga olamiz. Va kichik tanishtirib o'tamiz sizlar bilan. Mana markaz. Lekin bu yerda ham havo osmon musaffo ekan, shuni ham e'tiborga olish kerak. Bismillahir rohmanir rohim. Allohim rahmating va fazling eshiklarini ochsin. Mana bu yerda halol taomlar bor ekan. Halol taomda qiynalganlar bo'lib kelib, halol taomlar yeyishlari, mana bu yerda o'tishlari mumkin va masjidni asosiy sahnaga kirishda haliga ovqatlanish ham xoli bo'lgan holatda kirishadi. Bismillah. Mana bu yerda qanaqa masjid, qanaqa ma'lumotlar, imom kim, shular haqida ko'rishingiz mumkin. Muftiy Ukraina Sheyx Ahmad Tamim, mashaalloh. Sahobiylarning ismlaridan ekan. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana masjidga shomga kelishyapti inshaalloh. Minorani qarang go'zalligini. Ha, sekin mana bu yerdan sekin boramiz. Alhamdulillah, Allohim o'zingga shukr. Shu joylarga keltirganingga, shu joylarni yurg'izib qo'yganingga hamd bo'lsin. Bu yerda menimcha boshqaruv rahbarlar o'tiradigan joy shekilli. Mana bu yerda yana yozilgan ekan 94-2006 2011 yilda qurib bitkazilgan ekan inshaalloh. Masjidni o'zi sekin kirib boramiz. Ha, bu yerda o'qishlari ham bor ekan, ya'ni diniy ta'lim olish ham mana shu yerlarda bor ekan. Mana ichkarida sizlarga ko'rinmayapti, menga ko'rinib turibdi o'quv xonalari. Masjidga bismillahir rohmanir rohim kiramiz. Mashalloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Oyoq kiyimni yechdim. Oldim. Mana qo'ydim. Bizda ham masjidlarda bor bu holat. Sekin ichkariga kiramiz.
Maşallah. Maşallah. Allahu ekber. Maşallah. Maşallah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Aleykümselam. Maşallah. Mana bu yerda imomning minbari. Mana shu yerda chiqib xutba qilishadi. Biz jumaga bu yerga kela olmadik, boshqa joyga bordik. Bu yerda bilmagandik. Maşallah. Müslüman kılıp yaratken Allah'a hamd olsun. Her Müslümanların keyfiyeti yaxşı bo'ladi. Birimizga tabassum qilamiz, sünnet. Hazır bu layam sohbetleşip durgan ayan. Salam bergen ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve barakatuhu. Tabassum kılıçta Allah onlardan razı olsun. Bana şu misafirçilikde yani tabassumu kalbge bir teskinlik, işonç, hatır cemliği bağışlayıdı. Maşallah mənə siyyətlərin yox, yox işte. Maşallah, maşallah, Allahu Akbar. Cüda güzel. Mən Rusçanı bilmiyəm. Bunlar da hala Uzbekçə yapıradı gəndə bağımlı yoxum bilmiyəm şəhəni üçün. Mazur tutasılar qoldan ki gəncə. Videolarını kursat yapmam. Qora akamiz Qur'on o'qiyaptilar. Ancha bu orqa taraf ayollarning bo'limi, masjid o'q. Mashalloh. Xo'p. Bismillah, alhamdulillah. Mana bu masjidga bizlarni yetkazgan Allohga hamd bo'lsin. Allohning baytiga qalblari bog'langan zotlar inshaalloh karim juda bir baxtli zotlar hisoblanadi. Shuning uchun barcha birodarlarimizga, tanishlarimizga, shu videoni ko'rayotgan insonlarga umid qilib niyat qilamizki, sizlarni ham, bizlarni ham qalbimiz masjidlarga bog'liq holatda, muhabbatli holatda bo'lishini Alloh o'zi nasib aylasin. Bizlarni hali ko'p boshqa bir yurtlarga ham borib, ayniqsa musulmon yurtlarga borib, u yerdagi mu'min musulmonlarni ibodati qanday ekanligi, sharoit qanday ekanligi, masjidlari qanday ekanligi bilan tanishib, musofirchilikda ko'p ilmlar olishligimizni Alloh o'zi nasib aylasin va shularni sizlar bilan bo'lishib, riyosiz bir boshqa bir yomon amallarsiz amalga oshirmoqligimizni va Allohning roziligini topmoqligimizni o'zi nasib roza aylasin. Ya muqallibal qulub sammit qalbi ala dinik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Salomat bo'linglar.